بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله كحمد صنالر پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم گه درود و صلوات لر بسن. بزلرگه اسلام نه بیرب هدایت کی باشلگن و جنت یولنه صالح عملر بلن جهنم yo'lini munkar amallar bilan aniq va ravshan qilib kitobida tasvirlagan va payg'ambari bilan bizlarni tarbiyaga solgan Allohga hamd va sanolarimiz yog'ilsin. Bugun ruxsat bersanglar, sizlar bilan g'ibat haqida gaplashamiz. Dunyoda qanchalik tilofatlari ko'p va yomon bo'lsa, menimcha ularning eng yomoni, eng boshida turadigan amal bu g'ibat hisoblanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam g'ibatni gunohi kabira dur dedilar. Ya'ni gunohlar katta va kichik turkumga bo'linsa, kabira, ya'ni katta gunohga g'ibat kiradi. Ya'ni zino bilan, qotillik bilan, sudxo'rlik bilan bir safda turadi deb marhamat qildilar. G'ibat qilgan odam qanchalik og'ir va katta gunohni bugun yelkasiga ilib o'rnidan turib ketayotganini his qilishi kerak bo'ladi. G'ibat nima deb savol berganda payg'ambar alayhissalom, g'ibat o'zi yo'q bo'lgan birodaringlarni ortidan o'zi yoqtirmaydigan so'z bilan eslashinglardir dedilar. G'ibatga Alloh subhanahu va taolo Humaza surasining 1-oyatida Estaiz billah vaylul li kulli humazatil lumazah, ya'ni vayl nomli do'zax bo'lsin g'ibat va masxara qiluvchilarga deb marhamat qiladi. Ya'ni bizni unaqa og'ir sanamaydigan, bizni munchalik jiddiy deb bilmaydigan amal g'ibatga Alloh qiyomat kuni do'zax, vayl nomli do'zax borligini Qur'onida bayon qiladi. Bu marhamat qilinadiki, qaysi darajagacha o'zi g'ibat, ya'ni qaysi so'zgacha g'ibat hisoblanadi deb savol berilganda, mana shu kelayotgan hadis ya'ni yorqin dalil bo'ladi. Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilingan hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni so'rab bir ayol keladi. Oyisha onamiz haligi ayolga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam chaqirib beradilar. Va u ayol payg'ambar alayhi salomga savol javobini qilib qaytib ketadi va Oyisha onamiz ortidan payg'ambar alayhi salomga yuzlanib turib, qandoq ham chiroyli ayol, faqat bo'yi past ekan deb zikr qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam orqalariga o'girilib qaraganlarida ikki muborak ko'zlari qon talashib qizarganini zavjalari ko'radilar. Va shunda savol beradilarki, "Men nima dedim yo Rasululloh? Axir unda bor gap bilan, unda bor sifat bilan uni ta'rifladim-ku" deganlarida payg'ambarimiz alayhi salom, "Ey Oyisha, g'ibat qilmang. Borini aytmog'ingiz g'ibatdir. Unda yo'q sifatni gapirmog'ingiz bo'xton tuhmatdir" deb javob beradilar. Tafakkur qiling ayollar, qanchalik og'ir bu masala. Bir ayoli haqiqatdan ham bo'yi past, biz shu ayolni bo'yini pastligini e'tirof etishimiz uni g'ibat qilishimizga kiradi. Bun bilan hamma jasadidagi yoki fe'lidagi ayb qarangki baravar hisoblanaveradi. Ya'ni birovni semiz, birovni qarangki cho'loq, birovni ko'zini g'ilay deyishimiz, birovni aqlidagi, farosatidagi, ko'rinishidagi ayblarni gapirishimiz o'sha insonni g'ibat qilishimizga aniq dalil bo'la oladi. Va marhamat qilinadiki, Oyisha radhiyallohu anhodan kunlardan bir kuni bir ayolni etagini uzunligi haqida payg'ambar alayhissalomga gapirib turgan edim. Hali so'zimni oxiriga yetkizmasimdan Rasululloh tupiring ey Oyisha tupiring dedilar. Men tupirdim. Tupirganimda og'zimdan bir parcha go'sht tushganini ko'rdim dedilar. Bu narsa haqida payg'ambar alayhissalomdan so'rashlariga ham hojat qolmagan edi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har doim kimki g'ibat qilsa, g'ibat qilayotgan birodarining o'limtik go'shtini yegan bilan barobarligini ta'kidlab o'tgan edilar. Tafakkur qiling, o'limtik bir odamning o'lgan jasadini qorinni yorib yeyotgan bilan barobar bo'lar ekan o'sha g'ibat qilib turgan odam. Qanchalik jirkanch narsa, hech kim xohlamaydigan, hech kim yoqtirmaydigan narsa. Lekin buni badali shunchalik qarangki, og'ir bo'lar ekan. Kunlardan bir kuni sahobiy ikromlar bilan bir majlisda payg'ambar alayhissalom o'tiradilar. Va shu majlisdan bir odam uzr so'rab turib ketadi.
Turib ketgan odamni orqasidan qolgan sahobalar g'ibat qila boshlaydi. Ya'ni u odamni boqimandaligi, u odamni zaifligi haqida zikr qilinadi. Shunda payg'ambar alayhi salom birodaringizni o'limtik go'shtini yemang deb sahobalarga dakki beradilar. Va bunga bir necha hadislara misol bo'ladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam og'izlaringizni tozalang, tishlaringiz orasini hilol qiling, siz birodaringizni o'limtik go'shtini yedingiz degan hadislari qator va qator bu narsaga isbot bo'lib keladi. Va shu narsaga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Hujurat surasining 12-oyatida biz mu'minlarga marhamat qiladi. Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan chetda bo'linglar. Chunki ba'zi gumonlar gunohdir. Josuslik qilmanglar, ba'zilaringizni g'ibat qilmanglar. Sizlardan biror kimsa o'zining o'lgan birodarini go'shtini yeyishini yaxshi ko'radimi? Ha, yomon ko'rasizlar. Allohdan qo'rqinglar deb Alloh Qur'oni Karimda bizni ogohlantiradi. Demak, Qur'onda ochiqdan-ochiq rad etib bo'lmaydigan hujjat bilan Alloh subhanahu va taolo g'ibat bir-birini go'shini yeyish bilan teng ekanligi qarangki marhamat qilib ko'rsatiladi. Kunlardan bir kun Amr ibn As radhiyallohu anhu sahoba do'stlari bilan yo'lda ketadilar. Mana shu ketib turgan yo'llarida yo'l ustida o'lib yotgan bir xachirning o'limtigi ustiga duch kelishadi. Shunda Amr ibn As radhiyallohu anhu sahoba do'stlariga qarab turib shunday narsani zikr qiladilar. Sizlardan biringiz mana shu o'limtik go'shtidan qorini to'lgunicha yeyishi musulmon birodarini g'ibat qilib o'limtik go'shini yeyishidan yengilroq va yaxshiroqdir deydilar. Tafakkur qiling, o'limtikni go'shini yeyish o'zi harom islom dinida. Lekin shu o'limtikni go'shini yeganing san uchun yaxshiroqdir. Agar bir birodaringni o'limtik go'shtini g'ibat qilib yeganda qanchalik gunohkor bo'lishingni bilganingda deb marhamat qilinadi. Va zikr qilinadiki, onalarimizdan birlari bir kuni Ummu Salama radhiyallohu anha onamizni tahorat qilib o'tib ketayotganlarida orqalaridan piching qilib bo'ylari haqida gapirib odamlarni, atroflardagilarni qarangki kuldiradilar. Shunda Alloh subhanahu va taoloni oyati nozil bo'ladi. Neki Ummu Salama onamiz eshitib qalblari ozor chekadi, lekin biron so'z demagan holatlarida Allohdan Hujurat surasini 11-oyati nozil bo'ladi. Va Alloh subhanahu va taolo biror qavm erkaklari boshqa qavm erkaklarini masxara qilmasin. Mumkinki Alloh nazdida ular bulardan yaxshiroqdir, deydi Robbim. Va ayollar boshqa ayollarni masxara qilmasin. Mumkinki Alloh nazdida ular bulardan yaxshiroqdir, deyiladi. Ey g'ofil bandalar, Alloh taolo hammamizga nido qilib aytadi. Bilginki, sen g'ibat qilib, mazah qilib, el yurt ichida ustidan kulib turgan odaming balkim sandan ham menga mahbubroqdir. Sandan ham sevimliroq, yaqinroqdir menga, deydi Alloh. Allohning yaqinini ustidan mazah qilib, ba'zi holatlarda bilmagan holatda o'zimiz gunohga, katta kabira gunohlarga yo'l qo'yib qo'yarkanmiz. Va marhamat qilinadiki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hech bir kishining boshqa bir kishidan din yoki solih amaldan boshqa narsa bilan ortiqligi yo'qdir, deydilar. Bir xil odamlar bor, nasl nasabi bilan kibrga ketadi, bilamiz. Falonchi sayyidlar, ishonlar avlodidanmiz bizda, deydi. Lekin xulqiga, amaliga nazar solsangiz, umuman bu sayyidlar avlodini qarangki, yaqiniga kelmayotganini xulq-atvori bilan guvohi bo'lasiz. Demak, bilingki, hech bir insondan ustun bo'la olmaydi. Eng go'zal, eng badavlat, eng obro'li, eng sarvaqomat insondan ham oddiy bir ko'rimsiz qora qul afzal bo'lishi mumkin, deydilar payg'ambar alayhisalom. Nimasi bilan? Dini, solih amali, go'zal ibodati bilangina ustun bo'ladi. Boshqa nasl nasabingiz, husn-i jamolingiz, obro' e'tiboringiz bilan Alloh huzurida boshqa insondan ustun bo'la olmaysiz. Shunaqa ekan, dunyoda birovni yerga urib, piching qilib, dunyoda birovni g'ibat qilib, mazah qilib, jahannamiy bo'lmang. Va zikr qilinadiki, g'ibat qilinganda ana shu g'ibat qilingan kishining gunohi qiluvchiga olib beriladi. Qo'lingizni oldiga keltiring. Qo'lingiz bilan ushab qilmadingiz, oyog'ingiz bilan yurib bormadingiz. Butun vujudingiz bilan uni qilgan mana shu eng xunuk gunohidan nafratlanasiz, hayotingizni qo'lurmaysiz o'sha gunohga.
Lekin tafakkur qiling, uni g'ibat qilganingizni o'zida Alloh uni qilgan o'sha razil gunohini sizni yelkangizga yuklab berar ekan. Sababi so'ralganda, ya'ni o'sha birovning gunohi g'ibat natijasida birovga ilib qo'yilishi amr qilingan ekan. Va marhamat qiladilarki, payg'ambarimiz alayhisalom g'ibat zinodan ham og'irdir dedilar. Sahobalar savol berib so'rashgan ekan, "Nechuk yo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam zino g'ibatdan og'ir bo'ladi?" deyilganda javob bergan ekanlar. Zino qilgan inson Robbisiga tavba qilib, Allohdan afu mag'firat so'rasa, Alloh uning tavbasini qabul qilsa, u bilan qiyomat kuni ozod bo'ladi. Lekin g'ibat qilgan odam toki u g'ibat qilgan insondan borib kechirim so'ramagunicha va u kechmagunicha Alloh uning g'ibatini gunohini qiyomat kuni kechirmas ekan. Demak, tafakkur qiling. Bir taningizda his qilib o'ylab ko'ring. Bir insonning eshigini taqillatib borib, "Men sizni falon jamoani ichida biyobro qilib orqangizdan g'ibat qildim. Meni kechirolsangiz, kechiring. Neki siz kechmaguncha Alloh meni kechmas ekan" deb turib, o'limdan ham og'ir bo'lgan uyatga qolish qanchalik mushkulligini ko'zingiz oldiga keltirib ko'ring. Demak, g'ibat qilayotganda necha kishini ichida g'ibat qilasiz, shuncha kishini ichida ham uzr so'rashib bilishimiz kerak ekan. Marhamat qilinadiki, mu'min kishining xulqi shuki dedilar payg'ambar alayhisalom. G'ibat qilinayotganda, g'ibat qilinayotgan musulmonning yonini oladi. Uning yaxshi amallaridan gapiradi va g'ibatni Alloh haqqi bilan, Alloh nomi bilan to'xtatishga harakat qiladi dedilar. Qani ichimizda shunaqa odam bormi, aziz ayollar? Tafakkur qilib ko'ring. Qo'shningiz og'zini to'ldirib to'rtta xotinning ichida bir xotinni yomonlayapti. Shu xotinni yoniga tushib, qo'ying, men hech shu yomon amallarini ko'rmaganman. Hatto menga falon kuni mana bunda chiroyli amallarni qilgan, foydasi tekkan, shu ayolning yuzi tabassumli, juda hojatbarar deb turib, obro'sini ko'tarib, yaxshi amalini gapirib, Allohdan qo'rqinglar, tilinglarni tiyinglar deb qaysi birimiz ayta olamiz? Oldimizda g'ibat qilib turgan odamni yuziga to'xtating bu gapingizni degani istihola qilamiz u. Lekin Allohdan g'ibat qilgani istihola qilmaymiz. Robbisidan uyalmagan bandasidan uyalamiz. Bu qanaqa munofiqlik? Ana har bittamizga tegishli, o'zimizga tegishli bu gap. Qarang, jasadimiz bilan buni o'ylab ko'rishimiz kerak ekan. Va marhamat qilinadi, g'ibat nafaqat til bilan, maktub bilan ham bo'lishi mumkin. Bizani zamonada aytganda SMS bilan yozasmi g'ibatni yoki Telegramda yozasmi g'ibatni, barchasiga o'sha g'ibatni gunohi teng baravar qilingandek og'ir qarangki yuk olinaveradi. Va g'ibat ko'z bilan, kinoyali qarash bilan ham insonga gunoh qilib berilaveradi. Masalan, biz bir davrada o'tiribmiz, tafakkur qilinglar, mana hozir shu o'tirgan davramizga eshikdan bir ayol kirib keldi. Men to'g'rimda o'tirgan ayolga qoshimni chimirib, ko'zimni suzib haligi ayolga bunday qilib ishorat qilib qo'ydim. Ya'ni yuzimni burishidan, qosh qoqishimdan men yoqtirmagan ayol kelganini. Meni davramda, bizani davramizda o'tirishga go'yoki loyiq bo'lmagan odam kelganini ko'zimni, yuzimni ishorasi bilan bildirdim. O'zi bu aslida yahudiylarning amali ekan. Musulmonlar ustidan shunaqa kinoya qilib, bir-birlariga ko'rsatish odatlari bo'lgan ekan. Tafakkur qiling, mana shuni o'ziga ham yuz bilan ifoda bilan, yuz ifodasi bilan g'ibat qilgan ayolni gunohini olaverar ekanmiz. Alloh panoh bersin. Payg'ambar alayhissalom marhamat qiladilar. Alloh taolo qiyomat kuni dunyoda bir mu'minni aybini bekitgan insonni albatta aybini bekitadi dedilar. Odamlar g'ibat qilib turibdi, sizda ham o'shanga loyiq gap bor, o'shanga yarasha ma'lumot bor, bilasiz bir narsani. Lekin shu odamni aybiga yopinchiq bo'ldingiz. Bilmayman, ko'rmaganman, qo'yinglar dedingiz. Bugun dunyoda kimni aybiga yopinchiq bo'lsangiz, qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo bashara odam oldida sizni eng sharmanda gunohlaringizga yopinchiq bo'ladi deb payg'ambar alayhissalom va'da beradilar. Kimga kerak shu yaxshilik? Kerakmi sizga? Oling. Menga kerakmi? Oling, qo'lim uzating. Mana shu narsa kerak insonga harakatiga, shu uchun qarangki, bugun eshitgani dalil va sabab bo'lsin inshaalloh. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilarki, ya'ni savol berib so'rashgan ekan, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, g'ibatni kafforati bormi? G'ibat qilmagan yo'q oramizda, hammamiz og'zimizdan chiqib ketadi. Aqalli qarangki, jasadidagi ko'rinishini gapirib ta'riflab berib turib ham g'ibat qilib qo'yamiz. Yomonlash yo'qda tursin" deyilganda kafforati bor dedilar.
G'ibatning kafforati avvalan boshi g'ibatdan tavba qilib to'xtash, Robbisiga tavbalar qilish va qolaversa g'ibat qilgan kimsadan kechirim so'rab, uning haqqiga kelajakda duo qilib yurish bo'lar ekan. Bir odamni bir hafta g'ibat qildingiz, bir odamni har ko'rganingizda oylab g'ibat qildingiz, bir qildingiz, 10 qildingiz, mana shuncha martaba o'sha odamni endi Alloh nazdida ibodatni duo qilishingiz haligi g'ibatning kafforati, ya'ni yuvilishiga sabab bo'lar ekan inshaalloh. Ya'ni o'zingizga so'raganday qilib so'rang. Tilla uchida emas. G'ibatni ishtaha bilan qilamiz u. O'shunaqa ishtaha bilan duo qilish kerak ekan. Alloh xonadoniga hidoyat ber, bolalarni asqotadigan qil, dunyo va oxiratda shafoat bo'luvchilarni chiqar avlodidan. Allohim, jismiga shifo ber, ro'zg'origa barokat ato etgin deb, ana shunda chin dildan bolangizni duo qilgandek qilishlik, ana shu g'ibatni inshaalloh kafforati bo'lar ekan. Bir kuni payg'ambar alayhissalom aziyatga uchragan mu'minlarni ahvolini ko'rib, g'ibatdan, ya'ni aziyatga uchragan mu'minlarga bir yordam daldi bo'lish uchun minbarga ko'tarildilar. Hadisda aytilishi bo'yicha baland ovozda jonlari urtangan holatda bu ma'ruzani qildilar. Ya'ni shunday so'zlarni aytdilarki, baland ovoz bilan, ey tili bilangina iymon keltirib, qalbi bilan iymonga kelmaganlar, ey munofiqlar jamoasi dedilar. Musulmonlarga aziyat bermang, ularni avvalgi ayblari sabab uyaltirib sharmanda qilmang va ularni yashirin ishlarini, ayblarini payiga tushmang dedilar. Chunki Alloh subhanahu va taolo kim musulmon bandasini aybini payiga tushsa, uning aybini payiga tushadi. Va Robbil alamin kimni aybini payiga tushib sharmanda qilishni xohlasa, uyida yashirinib yotgan gunohlarigacha oshkor qilib sharmisor qiladi deb marhamat qildilar. Ali onson qilib, jon qilib aytganda, birovga choh qazima o'zing tushasan degan maqol bunga to'g'ri keladi. Birovni astoydil sharmisor qilaman deb orqasidan yurib, payiga tushib, izlab, taftish qilgan odamni Alloh taolo taftish qilib, qarangki avra astarini sharmisor qilib el yurtga namoyon qilib qo'yarkan. Alloh bunaqa sharmandalikdan dunyoda va oxirat maydonida hammamizga panoh bersin inshaalloh. Va marhamat qilinadi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambarimiz alayhi salom marhamat qiladilar. Dunyoda o'z birodarini go'shtini yegan kishi qiyomat kuni ham unga yaqinlashtiriladi va unga bu go'shtni tirikligida yegandek endi qiyomat kuni aynan yaqqol ko'rib turgan holida o'lim tigini yeyishlik buyuriladi. Bas u yuzi burishgan holatda, qichqirgan holida uni yeydi dedilar. Tafakkur qiling, boyiga ana Allohni Hujurat surasi 12-oyatdagi bir-biringizni go'shingizni yemang degan Robbim oyatiga yana bitta hadis bilan dalil. Ya'ni dunyoda yeb yurar eding, g'ibatni yaxshi ko'rar eding, birovni qornini titib o'lim tig go'shtini yeyishni kasb qilar eding, g'ibatchi eding. Bugun qiyomat kuni ham mana oldingga olib kelib qo'yilganda shu o'lim tigini qorini titib yeguncha senga qana yoqimli bo'larmikin deb aytar ekan Alloh. Panoh bersin, bu juda og'ir va azobli narsa bu. Va qichqirgan, dod solgan holatda o'zi yeydi deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Mirojga ko'tarildilar. Va Jibroil alayhi salom bilan jahannamdagi ummatlarining ahvolini ko'rish uchun, ibrat qilish uchun va yerga kelib ularni ta'riflab berish uchun jahannamga yaqinlashtirildilar. Va jahannamda deydilar payg'ambar alayhi salom bir guruh odamlarni ko'rdimki, ular tizzalariga tiz cho'kkan holatlarida boshlarini quyi engashtirib, o'lib yotgan jasadning qornini titib yetganini ko'rdim deydilar. Ey do'stim Jibroil alayhissalom, bular kimlar deb savol berganimda, Jibroil alayhissalom dunyoda odamlarga aziyat berib, hech omonda qo'ymasdan g'ibat qilib, taftish qilgan ummatlaringizdir deb javob berdilar deydilar. Ana Alloh subhanahu va taolo g'ibatchiga kasb qilgan narsasini qiyomat kuni yaqin qilib qarangki, bo'yniga boylab qo'yar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu va salom marhamat qiladilarki, g'ibatning eng yomon turi bu o'liklar ketidan qilingan g'ibatdir deydilar. Tafakkur qiling, hozir siz meni eshitib turganingizdan ham ziyodaroq ravishda yerni quloqlari ochiq va qabrda yotgan insonga g'ibat qilayotgan kishini ovozi tovushi yaqqol eshitib qo'yilar ekan. Va marhamat qilinadiki, yaxshi so'z bilan eslanganda qabr vodiyday kengayib ketadi
va mayit qaysi yaxshiligim uchun deyilganda, tiriklar dunyosida chiroyli amallaring bilan eslashyapti deb javob beriladi. Va qaysiki mayitni ketidan yomon amallari eslab g'ibat qilinganda, uning qabr devorlari bir-biriga qovushib ketadi deydi olimlarimiz. Va qabrdan o'quruq ovoz chiqib, qaysi gunohim uchun deb bergan savoliga, dunyoda qilgan munkar ishlaring bilan odamlar seni tiriklar dunyosida g'ibat qilyapti, shuning uchun bugun qabring tor deb javob beriladi. Va Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhisalom o'lganlaringizni ketidan yaxshi amallari bilan eslanglar. Yaxshi amallarini bilmasangiz, yomon amallaridan tilingizni tiyinglar deb marhamat qiladilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir jamoatga kelsalar, mayit ko'tariladigan paytda hamma yaxshi amalini qatorma-qator gapirib kelib, bir kishiga navbat yetib ketdi. Hamma ajablanib qarasa, haligi kishi indamabdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam san ham mayit haqida bironta yaxshi so'z etasanmi deganlarida, men bularga qilgan yaxshilikni bu mayitdan ko'rgan emasman deganda, unda tilingni tiy degan ekanlar. Yomonligidan ham gapirma. Ya'ni qat'iy so'z bilan o'likni yomonlashdan payg'ambar alayhisalom haligi odamni man qilgan ekanlar. Va yana bir hadisda payg'ambar alayhisalom mayitlaringizni g'ibat qilayotganingizda ular ahli jannat bo'lsa, jannat ahlini g'ibat qilganingiz uchun gunohkor bo'lasiz. Agar siz g'ibat qilayotgan mayit dozaq ahlidan bo'lsa, uni tek qo'ying, u azobi bilan qovushib bo'ldi deb marhamat qilgan ekanlar. Tafakkur qiling azizlar, barchamizga bu tegishli narsa. Dunyoda hech kim hukmron bo'lmaydi. Bugun bo'lmasa ertaga hammani navbati bilan oxirat karvoniga birin-ketin qo'shilib boraveramiz. Ali ustozimizning bir gaplari bor edi. Keyingi bekat qabriston degan tovushi bir kunmas bir kun hamma eshitadi. Hammaga shu nido bir kunmas bir kun yetib keladi. Hozir yer ustida yurimiz, tepinib, yerni qarangki kibr bilan so'zomon bo'lib, yo mansabimiz, yo davlatimiz, yo bir husni jamolimiz, yo qarangki Alloh o'zi kechirsin, uzun tilimiz bilan kimlarnidir ustidan gap so'z qilib yurimiz. Hamma narsani adadi bor. Gapirish mumkin ekan deb gapirilavermaydi. Neki Qur'onda to'xtatyapsiz Robbingiz. Hadisda to'xtatyaptilar sizni payg'ambaringiz alayhisalom. Qo'lidan kelgancha qarangki voizlar to'xtatib kelyapti. Eshitmadim, bilmagan edim Alloh degan hech kimi haqqi bo'lmaydi qiyomat kuni. Demak, hamma narsada had bor ekan, chegara bor ekan, birovni ustida hukm qilgani qo'rqaylik. Bir qarangki, amaldorni orsiz orqasidan g'ibat qiluvchi bor. Ko'romiy hasad qiluvchi bor. Bir san'atkorni olsangiz, orqasidan g'ibat qiluvchi bor. Bir ahli ilmni olsangiz, ilmi usturroq bo'lgan odam, ilmini qarangki taftish qilib, aybini qidirib, el yuzga sazoyi qilib g'ibat qilib turgan bor. Ey inson, dunyodan o'tasan, qabr ahliga aylanasan. Demak, tirigini ham, o'ligini ham aslo g'ibat qilmagin. Lekin omonda bo'lasan deb zikr qilinadi inshaalloh. Bir kuni Abu Dardo radhiyallohu anhudan savol berib so'rashdi. Ey Abu Dardo hazratlari, nega sizni bo'sh vaqtlaringizda qidirsak, hech qachon bir tiriklar orasidan topmaymiz. Hamisha qabristonda o'tganlar orasida siz deyshti. Oltinlarga teng javobni berdilar Abu Dardo hazratlari, e'tibor beringa. Men ziyorat qiladigan qabr ahli menga oxiratdan darak beradi, dunyoning o'tkinchiligidan. Va men turib ketganimdan keyin ortimdan g'ibat qilmaydi degan ekanlar. Xuddi shunaqa rivoyatni Hazrati Ali radhiyallohu anhudan kelgani ham bor. Tafakkur qiling, dunyoda yoqangizdan kirib, yengingizdan chiqayotgan odam, jonini sizga fido qilayotgan odam ikki qadam yurmasingizdan ortingizdan g'ibat qiladi. Tiriklikni aybi bor bu narsa. Hammamizda bor. Sizda bor, manda bor. Mana shu tirikchilikni dunyosidagi aybimiz bu. Lekin o'liklarni undan ko'ra ziyorat qilib qo'ya qolsam, tiriklardan ko'ra nafi ko'proq menga. Har holda ortimdan g'ibat qilmaydi degan ekan bu azizlar. Va haqiqatda 100% etgan insonlar hisoblanishgan ekan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam marhamat qiladilar. Qiyomat kuni muflislar bo'ladi. Muflislar kimligini bilasizmi dedilar. Bir jamoatda o'tiruvdilar, sahobalar savol berishdi. Yo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, biz muflis deb hamma narsasini zoyi qilgan, boy bergan odamni aytamiz, deyshti. Payg'ambar alayhissalom oxiratda ham hamma narsasini boy bergan muflislar bo'ladi dedilar. Ya'ni mahshar maydoniga orqasida Uhud tog'icha savob bilan kirib keladi.
ko'zingizni oldiga keltiring, tasavvuringizga keltiring bitta. Mahshargohga bir inson ismi bilan chaqirildi, orqasida Uhud tog'idek namoz, zakot, roza, haj, umra, sadaqalari bilan kirib kelyapti. Odamlar Qur'on xatmi, ilmga borgan yo'llari soatlarga havas qilar ekan haligi odamni. Va tafakkur qilingki, haligi odamni Robbil alamin bir marta bandalar bilan yuzlashtirib, haqqini olib berganini o'zida boyagi Uhud tog'idek savob amaldan zarramiz qolcha qolmas ekan. Va marhamat qilinadiki, g'ibat qilgan kishisiga o'sha yal-yal yolib dunyoda qarangki faxr qilib yurgan hojaka, hoja ona degan nomlari bir lahzada olib berilar ekan. Unaqa odamdan nechta dunyosida? Buni o'ylab ko'rmagan hali. Qo'shnisini g'ibat qilgan, qudasini g'ibat qilgan, ammasini g'ibat qilgan, tafakkur qiling, do'stini, dugonasini, kelinini g'ibat qilgan, mana buni qodamdan hali nechta oramizda. Har bittasiga bittadan umra, haj, zakotingizni, sadaqangizni berib bo'lguningizcha Allohga hamd bo'lsin qutuldim deganingizda endi dilini og'ritgan dilozorlaringiz kelar ekan. Dili og'rigan, tomog'iga tiqilgan toshdek dili og'rigan, lekin Allohga soldim, qiyomat kuni san bilan hisoblashaman dedi. O'ch olmadi sizdan. Ana shu odam qiyomat kuni kelganda ilmga yurgan yo'llari, soatlari, daqiqalari ilm uchun sarflagan, namoz uchun yiqilib turib, boshini qarangki savatday qilib luqillab o'qigan, dardli ibodatlarning hammasi ulkan-ulkan savob bilan haligi dilini dunyoda vayron qilgan kimsalarga berilar ekan. G'ibatchidan qutuldim g'ibat qilgan, o'zimni g'ibatimdan qutuldim yoki dilini ortgandan qutuldim deb tursa, ana endi qo'li bilan azor berganlar kelar ekan. Bir qo'shnisini mana senga deb turib, qo'li bilan uchini olib azorini bergan joylari bo'lgan. Kimidir yuziga shapaloq tortib azorini bergan. Qo'li bilan azor berganlarga ochlarini to'ydirgan, sadaqa bergan, ihson qilgan, qozon-qozon och damlab el yurtda men saxiyman deb kerilganlar ketar ekan. Ana endi g'ibat qilganimdan qutuldim. Dilini og'ritganimdan qutuldim. Qo'lim bilan azor berganimdan qutuldim. Endi qolgan azginagina savobim as qotarmikin deganda dunyoda bilib-bilmasdan birovni haqqini yeb qo'ygan joyi bo'ladi. Birovni bo'xton qilib tuhmat qilib qo'ygan joyi bo'ladi. Tafakkur qiling, ana 16 soatlab jigarlari tashna bo'lib, lablari yorilib tutgan ro'zalarini haligi insonlarga muflis degan kimsa hammasini tortiq qilib berar ekan. Va payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, kimlardir, kimlarningdir savobi bilan jannatiy bo'lib ketadi. Qiyomat shunaqa dargohki, o'yitib, o'ylab, taxmin qilib bo'lmaydigan ishlar bo'lib ketar ekan. Hammasi Allohning nazdida, Allohni qarangki huzurida hal bo'ladi. Allohning izni bilan. Va kimlardir dunyo-dunyo amal qilib, xotirjam bo'lib dunyodan o'tib, qiyomat kuni bir chaqasi o'ziga asqotmasdan yana hali da'vogarlarning safi oxiri ko'rinmaganda, savobi tugadi bizlargacha deganda, endi sizlarning gunohingiz bu muflisga olib beriladi deb turib, Alloh subhanahu va taolo haligi bandani o'zini va birovning gunohlari bilan do'zaxga hukm qiladi dedilar. Bu qo'rqinchli narsa. Hozir 10 solicha gapirib beryapmiz, 10 solicha eshitibmiz. Balkim darvozadan chiqquncha kimdir esdan chiqib ketar. Balkim kimgadir bir hafta asqotar bu narsa. Qaysi birimizgadir bir yil, kimgadir bir umr tilini tiyib yurishiga sabab bo'lar. O'zimizni tilimizni tiyib yurishimizga balkim sabab bo'lar. Bilaylikki, ana shu qiyomat kuni muflislardan bo'lib qolishdan og'irroq, sharmandaliroq ahvol yo'q ekan. Alloh barchamizga shu yomonliklardan inshaalloh panoh bersin. Endi faqat savol berib so'ralganda, ya Rasululloh, biz aytsak g'ibatga o'tmaydigan kimsalar ham bormi, etishimiz shart bo'lgan kimsalar deganda ha dedilar. Fosiqni, fujurini gapiring. Odamlar ogoh bo'lsin, bilsin, ortidan yurib adashib qolmasin. Uni fosiqligini hamma tanisin. U kimsalarni, ya'ni fosiqligini gapirishingiz g'ibat qilishga kirmaydi dedilar. Bir odamni qarangki, Alloh panoh bersin, firibgarlik odati bor. Bir kechada odamlarga chiroyli gapirib, katta bir kelajakni va'da qilib, hammani moli dunyosini yig'ib bir kechada g'oyib bo'ladi, hamma chuv tushadi, kapangado bo'ladi. Mana shu insonni firbini gapirishdan g'ibat qilishning gunohi yo'qdir deyildi. Va sovchilik masalasida, yigitni ta'riflashda, qizni ta'riflashda agar haqiqatdan aybi bo'lsa, uni qog'ozga o'rab, bo'rtirmasdan, oshirmasdan faqat borini
bir musulmonni og'zi kuymaydigan, bolasi hayotda kuyib qolmaydigan qilib gapirishlikda ayb yo'q, g'ibatning aybi yo'q hisoblanar ekan. Va bugun kecha kunduzda kimdir bir zolimdan zulm ko'rib turibdi. Shu narsadan kimdir xabar topib, xalqi xaloyiq shuni to'xtatish uchun kelib, o'rtaga tashab, masalasi ko'rilayotganda haqiqatni bilgan odam, men bilaman, bu zolim bu necha yildan bir bunga azob beradi. Ey yaxshilar, qo'lingizdan kelsa to'xtating deb turib, uni oshkor qilishida g'ibatni yoki qarangki birovni aybini ochishning gunohi yo'q ekan. Sababi bugun siz to'xtatsangiz bir musulmonni ko'kragiga shamol tegadi. Juda og'ir masalalarda bu ruxsat berilgan. Yoki to'xtatmasangiz, hatto u musulmon qiynalib, siqilib, xudo ko'rsatmasin, joniga qasd qilish darajasiga ham yetadigan qarangki zulmlar bo'ladi. Buni joyida, ya'ni haligi so'zni bekitishlikni o'zi harom hisoblanadi. Va g'ibatni eng yomoni payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, go'dakka va aqli zaif kimsalarga qilingan g'ibat bo'ladi. Allohga g'azabiga uchrar ekan bola bilan mana shu aqli zaif insonlarni qarangki g'ibat qilgan kimsa. Qahr g'azabi kelar ekan Robbimmi. Miki haligi odamni mahalla ko'yiga aqli zaif kishini yomonlab turib, o'zi bilmagan holatda mahalla ko'yiga yetkazayotgan ziyonini, zahmatini el yurt ichida qoralab gapirib, odamlar ichidan quvg'in bo'lishiga sabab bo'layotgan odamlarga Allohning qahri keladiki, uni aqli zaif. Undan qalam ko'tarilgan gunoh yozilmaydi unga. Agar aqli sanikidek raso bo'lganda edi, u o'sha ayblarni qilmagan bo'lardi. Mana shuni tushunib, aybi qarangki bor insonlarni, aqlida nuqsoni bor insonlarni orqasidan g'ibat qilib odamlarga sazoyi qilmaslik kerak. Aks holda qahriga uchrashi mumkinligi zikr qilinadi. Bolalar ham xuddi shunday. Bolani go'dayligida qo'li egri bo'lgani uchun yoki go'dayligida qanaqadir bir noto'g'ri ishi bo'lgani uchun to u voyaga yetguncha peshanasiga tamg'a qo'yib qo'yib, o'sha narsa bilan ayblash noto'g'ri. Go'dayni hali aqli shakllanmasdan burun qilgan xatosi uchun g'ibat qilish Allohni qahri keltirish bilan barobar bo'ladi. Bir hovlida yashaydigan ikkita o'lsin, shunaqa bir voqea bo'lgan, buni ko'zimiz bilan ko'rganmiz. Bir o'sinni farzandi ikkinchi o'sinniki kirib, bir necha marta qo'li egirlik qilib, aqli yetmagan holatda mana shu qarangki 8, 9, 10 yoshlarda o'g'rilik qilib yurgan. Bu narsa bir marta bo'lmagan, takror va takror sodir bo'lgan. Shu 7, 8, 9, 10 yoshli bolani qilib yurgan davomli ishini o'sha o'sin mahalla ko'yiga uzoq yillar davomida gapirib yurish natijasida shu qizni asta-sekinlik bilan bo'yi yetib qolgan. Va kelajakda sovchi kelib, shu qiz haqida ta'rif so'ralganda, nechta sovchi so'rab kelsa, qo'ni-qo'shnini gapi bitta bo'lgan, ko'rimli, ko'rkam, chiroyli qiz. Hatto ibodati bor, lekin bir uyda yashaydigan ayolni ta'rifi bo'yicha qo'li egri, o'g'ri qiz deb ta'rif berilgan. Va mana shu mahalla ko'y va bitta xonadonda yashaydigan shu qizni qarangki, amakisini ayoli uzoq yillarda shu qizni baxti ochilmasligiga yoshi o'tib qolib, qalbida katta bir tosh og'riq bilan juda kech qolib turmush qilishiga sabab bo'lishgan. Demak, bolani aybi g'ibat qilib etilmaydi, toki uni aqli kirib, shu narsani halol va haromdan ajratib oladigan darajaga yetguniga qadar. Allohim barchamizga mana shu yomonliklardan panoh bersin. Til ofati bo'lgan g'ibatdan saqlanishimizni Robbil alamin muyassar qilsin. Robbil alamin barchamizni qiyomat kuni g'ibat qilgan holimizda inshaalloh duolarimiz, kafforatlarimiz, tavbalarimiz bilan kechirilgan holatda turg'usin. Bugun odamlarni aybiga yopinchiq bo'lib, Robbil alamin qiyomat kuni maxfi xufya qiladigan, bashara odam eshitmaydigan, Alloh bilan bizani oramizda qoladigan gunohlarni, inshaalloh oshkor bo'lmaydigan gunohlarni bizlarga marhamati bilan yopilishini hadiya qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi va sahbihi ajma'in amma ba'd.